Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar va brifing ishtirokchilari. Men Xabar Lazbor O'zbekiston Respublikasi Prezident farmoni 2026-yilda 170-sonli Prezident farmoni tasdiqlangan. Bunda aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish tadbiri o'tkaziladi. Bu mamlakatimizning har bir fuqaro va xo'jalik haqida aniq ma'lumot to'plash, kelgusida ijtimoiy va iqtisodiy rejalarini belgilashda muhim qadam hisoblanadi. Ro'yxatga olish ikki bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqich 15-yanvardan 31-yanvargacha Census.uz sayti orqali har bir fuqaro o'zlariga qulay to'ldirish imkonini yaratadi. Ikkinchi bosqich 4 va 28 fevral kunlari onlayn to'ldirilgandan keyin qolgan xonadonlarda xattot o'tkazishda asosan mahalliy tiliga o'z planshetlari orqali uyma yurib amalga oshiriladi. Savolnoma tarkibi bu yerda ro'yxatda fuqarolarni va qishloq xo'jaligi subyektlaridan jami 71 ta savolnoma bo'lib, bundan 54 tasi aholiga oid, yosh, ta'lim, ish bilan bandlik, yashash sharoiti, 17 tasi qishloq xo'jaligi, yer maydoni, chorva soni, ekin turlari. Ma'lumot sifatida bir narsa aytib o'tib ketaman. Ayrim fuqarolarda tushunmovchiliklar yuzaga kelayotgan bo'lishi mumkin. Bunda ma'lumotning to'ldirilishi juda muhim, chunki hech qanaqa daromadga tortilmaydi, hech qanaqa soliq hisoblanmaydi. Yashirinchalik yoki o'sha ma'lumotlarni noto'g'ri to'ldirishda hech qanaqa sababi yo'q. Chunki bu shaxsga doir ma'lumotlar qonun bilan muhofaza qilingan. Savolnoma natijalari boshqa idoralarga taqdim etilmaydi va faqat statistika tahlil uchun ishlatiladi. Nima uchun bu muhim? Ro'yxat natijalari davlat aholining haqiqiy soni, tarkibi haqida aniq tasavvur beradi. Yangi ish o'rinlari, maktablar, shifoxonalar va infratuzilmani rejalashtirishda asos bo'ladi. Qishloq xo'jaligida resurslarni to'g'ri taqsimlash imkonini yaratadi. Sizlardan iltimos bo'ladi, ro'yxatda o'tishda to'g'ri ma'lumotlarni to'ldiring, biz bilan birga ro'yxatda o'ting va g'uzorimiz salohiyatini oshirishda muhim qadamlar tashlashda bizga amaliy yordam bering. Katta rahmat.